Assalomu alaykum, aziz tadbirkor akalar. Mana navbatdagi tavsiyamiz aynan siz uchun qulay bo'lgan konteyner mahsulotlaridan tom yopish xizmati. Sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Hozir shu obyektimiz 200 metrga 20 metr joyimiz. Zakotovka jarayonlari ketyapti. Shunday xizmatlar bo'lsa bizga aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan holatda narxlarni qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ustalarning ishi yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obunachi tugmasini bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.